Assalomu alaykum qadrli tele tomoshabinlar. Bugungi ko'rsatuvimizda biz Angren shahri tarixi va bu yerliklar hayotida muhim o'rin tutgan konchilik taraqqiyoti xususida hikoya qilamiz. Shunday ekan, bizni kuzatishda davom eting. Tarixiy manbalarda Iloq sharqda ko'proq tog' kon ishlari rivojlangan mintaqa hisoblanadi. Ayniqsa bunda Ohangaron vohasi ajralib turgan. Bu yerda oltin, kumush, temir, qo'rg'oshin va boshqa foydali qazilmalar ko'p miqdorda ishlab chiqarilgan. Ohangaron vohasi Choqqal hamda Qurama tog'laridan qadimdan boshlab ajdodlarimiz konchilik mashg'ulotlari bilan shug'ullangan. Qadimgi davr konchilarining manzilgohlari Qizil Olmasoy, Kuchbuloq hududlaridan ko'plab topilgan. Umuman olib qaraydigan bo'lsak, hattoki Qizil Olmasoyda qadimgi konchilarning suyak qoldiqlari ham arxeologlar tomonidan topib o'rganilgan Angren shahar tarixi muzeyida namoyish etiladi. Biz qadimgi konchilarni makonlarini yoki manzillarini o'rganganimizda juda ko'p holatlarda mana shu hududlarda ularning faoliyat izlariga duch kelganmiz. Masalan, ular foydalangan konchilik ishlarida foydalangan qurollar, shu bilan birgalikda aytaylik o'sha qazib olingan nodir yoki qimmatbaho metan madanlarini qayta ishlash uchun suv havzalariga yoki soylarga yaqin bo'lgan hududlarda o'zlariga bir o'tiroq manzilgohlar qurganligini guvohi bo'lganmiz. Angren hududida men yuqorida aytib o'tgan Choqqal hamda Qurama tog'laridan juda ham ko'p aytaylik qimmatbaho nodir metallar topilgan, masalan, oltin yoki masa kumush va shunga o'xshagan metallarni bu yerda qayta ishlab juda ko'p hududlarga, demak, mana shu metallarni o'sha savdo karvonlari olib borganligi haqida ma'lumotlar bor. Endi arxeologlar, masalan, akademik Buryakovni, akademik Massonni tadqiqotlarida bevosita o'sha qadimgi davrda bizni mana shu hududda yashagan ajdodlarimiz konchilik ishlari bilan shug'ullanganligi haqida ma'lumotlar bor. Umuman mana shu ma'lumotlardan aytishimiz mumkinki, tog' yon bag'irlarda madanlarni qayta ishlash uchun zarur bo'lgan manzilgohlarda ular o'zlarini xo'jalik mashg'ulotlarini yoki faoliyatlarini olib borgan. Qazishmalar chog'ida topilgan ming yillik xumlar qoldig'idagi ranglar hali ham o'z jilosini yo'qotmagani, sariq rang bilan sirlangan uy ro'zg'or anjomlari esa hech bir joyda uchramagani ana shulardan dalolatdir. Qadimgi konchilar yer qariga chuqur kirib borishga intilishgan. Masalan, Lashkarak kumushkonida hattoki qadimgi ajdodlarimiz yer qariga 300 metr kirib borganligi haqida o'sha arxeologik tadqiqotlarda ma'lumotlar keltiriladi. Yoki bo'lmasa ayrim konlarda, masalan, ikkita bir-biriga parallel bo'lgan yonma-yon joylashgan shtolni deyiladi. O'sha chuqurliklar kovlangan va mana shu bittasida agar o'sha konchilar ishlaydigan bo'lsa, ikkinchi parallel bo'lgan yo'lakdan demak kislorod borishi uchun o'sha konchini asosiy ko'zi bu chiroq konishida, chunki yerni qarida faqat chiroq bilan ishlaydi. O'sha chiroqni yonib turishi uchun kislorod kerak. A kislorod qayerdan boradi? Boyagi parallel qazilgan yo'lakda ma'lum bir masofada bir-biriga tutashtirilgan joylar bor. Bir-biriga teshib tutashtirilgan va mana shu yo'l bilan ular o'sha yerni ma'lum bir chuqurligida aytaylik yelvizak hosil qilgan. Kislorod kiradigan, havo aylanadigan, demak, o'ziga xos bir shaklni vujudga keltirgan. Dastlabki o'sha konchilarni aytaylik ish qurollari juda primitiv, sodda shaklda bo'lgan bo'lsa, vaqt o'tishi bilan ularni ish qurollari ham rivojlanib, aytaylik topilgan madanni maydalash uchun temirdan yoki masa o'sha bosqonlardan foydalanishga harakat qilgan. Shu bilan birgalikda o'sha madanni eritish uchun endi ular yuqori kaloriya beradigan o'simliklarni yoqib, ularni eritishga harakat qilgan. Mana shu o'simliklardan
Mesela ikkala tog tizmasida juda ham ko'p archa o'simliklari bor yoki masalan botalar bor har xil. Shu bilan birgalikda pista o'simligi bor. Mana shu o'simliklarni yoqib, madanlarni eritishgan. Hattoki mana bizning dioramamizda chiroqlar, shu bilan birgalikda konchilarni ishlatgan qurollari, mehnat qurollari ko'rsatilgan. Mana shu iş kurallar ya ki mihnat kuralları oşa orta asırlarda topilgan mihnat kurallarga aynan mos. Kuchbuloq hamda Qizil Olmasoy konlardan topilgan mihnat kuralları demek hozirgi kunda bizni Angren shahar tarixi muzeyida saqlanadi. Hattoki muzey fondida shu madanlarni qayta ishlashda qo'llaniladigan simobni olib yuradigan simob ko'zachalar ham bor. Yoki masa simobdonlar bor shishadan yasalgan simobdonlar. Bular o'rta asrlarga xos bo'lgan konchilar foydalangan ashyolar hisoblanadi. O'rta asrlarda Toshkent vohasining janubiy qismida joylashgan tarixiy viloyat Iloq 5-7 asrlarda mustaqil davlatga aylanib, hukmdorlari, dehqonlari katta iqtisodiy va siyosiy kuchga ega bo'lgan. 8 asrda Iloq Choshga qo'shilgan va keyinchalik tarixiy manbalarda uning tarkibiy qismi sifatida tilga olinadi. O'sha vaqtlarda Iloq sharqda foydali qazilma konlari bilan mashhur bo'lgan. Konlarda qazish ishlari miloddan avvalgi 2 asrdan boshlangan. Milodiy 6-10 asrlarda juda rivojlangan. 6-8 asrlarga oid manbalarda moviy tosh qazib olinganligi haqida ma'lumotlar beriladi. Beruniy o'z asarida 11 asrda Iloqdagi Firuza konini eslatib o'tgan. Iloqdagi eng yirik va mashhur kumush konlari Ko'xsim, Lashkarak, Kona Mansur, Konjol oltin konlari, Qizil olma, Ko'chbuloq Iloq konlaridan kumush va oltinlarning ko'plab qazib chiqarilishi tanga zarb qilinadigan maxsus korxonalar tashkil qilinishiga imkon yaratgan. O'rta asrlarda konchilik ishi rivojlangan. Mana shu Iloq hududida Iloq hududida Chotqol hamda Qurama tog'lari etaklarida juda ko'p mana shu konchilik bilan bog'liq bo'lgan aholi yashaydigan manzilgohlar bo'lgan va ular asosan o'sha konlarga yaqin bo'lgan hududlarda yashagan aholi, demak o'sha madanlarni qayta ishlash bilan shug'ullangan. Tarixiy manbalarda yoziladiki, Angren hududida xususan Ohangaron hududidagi odamlar yashaydigan manzilgohlarda juda ko'p uzoqdan qaraganda mo'ralardan tutun chiqib turgan. Bu degani, demak, o'sha madan eritish uchun, uni qayta ishlash uchun, demak, pechlardan foydalanganligidan dalolat beradi. Yoki bu masalani aytishimiz mumkin, bizning hududimizda qazib olingan madanlardan tangalar zarb etilgan, Buxoroda zarb etilgan tangalar shu bilan birgalikda mana shu Shosh Iloq hududidan topilgan qimmatbaho metallardan ham tangalar zarb etilganligi haqida, demak, arxeologlar o'zlarini, demak, asarlarda yozib qoldirishgan. Kumush ishlab chiqarish 10-11 asrlarda eng yuqori darajaga ko'tarilgan. Tadqiqotchilarning e'tirofiga, bu yerda Mendeleyev davri tizimidagi deyarli barcha elementlar uchraydi. Shu bois mazkur hudud azaldan kon metallurgiya sanoatining muhim o'choqlaridan biri bo'lib kelgan. 10 asrda yashab o'tgan arab geograflardan Al-Istahri Iloq konlari eng mustahkam konlardir. Ulardan qazib olingan oltin va mis sifati bo'yicha eng yaxshisidir deb yozgan. Endi madan bo'lgani uchun, zaxirasi katta bo'lgani uchun va tinimsiz qazib chiqarilayotgani, tegishli joylarda qayta ishlanib, erituv pechlarida tangagami, qurolgami, masalan, qilich, xanjar va hokazo yo bolta aylantirilib, tayyor mahsulotga aylangandiki, albatta u xaridorsiz qolmaydi. Qolaversa boshqa shunday metallar yo'q joylarga berdan olib ketib, savdogarlar olib borib sotgan. Qimmatbaho madanlarni qazib olish ishlari birdan to'xtamagan. Shuning uchun doimiy savdo-sotiq, o'sha konchilarni zarurati uchun kerak bo'lgan haligi tovarlar kelib turgan, bular o'zlari qazib olgan qimmatbaho rudalarni u yoqqa sotgan va hokazo. Shuning uchun ham bu yerdagi o'sha Ko'lbuloq atrofidagi boshqa titib tashlangan rus tadqiqotchilari tomonidan qabrlar hammasi birma-bir qazib o'rganib qaytadan ko'mib tashlanavergan.
Misol uchun Sankt-Peterburg universitetining professori Nasledov O'rta Osiyo tarixida juda nomi ulug' chiqqan, juda ko'p kitoblar yozgan O'rta Osiyo geologiyasi bo'yicha Mashkovtsev degan keyinchalik bu yerga 30-yillarda kelgan Bogdanovich degan mutaxassislar hammasi o'shanaqa haligi qadimgi osori atiqalarini qidirib yurib bevosita keyin ko'mir kon bu yerda ular o'zlari ixtiro qilgan emas. Mana shu yerga kelib qaraganki, hali katta salla o'rib olgan boylar yer tagidan arqon bilan bir nimani tashqariga chiqartiryapti. Bogdanovich o'zi ham yozgan shuni. Hoz mana Angren markazida katta chikrizib haykalini qo'yib qo'yishgan. 41-yilda u endi rus millatining vakili bo'lgani uchun Georgiy Chikrizib O'zbekistonda ko'mir konini kashf qildi deb 40-yillarda urush yillarida ayxonga solingan. Holbuki o'sha Ibn Valini Bahrul Asror asarida Mirzo Mahmudni tarixi jadiday Toshkent asarlarida shu deydi nima qurama tizmalarini tepasida ko'mir koni bor o'shandan olib kelib Toshkent ko'mir bozorida sotib ketishadi tuyalarda olib kelib degan ma'lumotlar keltirilgan. Xullas o'sha Nasledovlar, Mashkovtsevlar o'shanaqa qabristonlarni qazib qayerda shunaqa haligi boshqacha toshlar o'zida metal saqlovchi yoki polimetal tarkibli rudalarni o'rganib yurib bu yerda mahalliy o'zbeklar yer ostidan qazib olayotgan ko'mirga duch keladi. Mardkorlarni yollab arqonda ibtidoiy usulda ular yonboshlab tortib kelgan chanasida yer ostida gorizontal holda keyin tepaga boshqasi tortib olgan chig'ir orqali. Ana shunday qilib keyin bular uni ko'lamini o'rgangan. Chikrizovni O'zbekiston tarixiga xizmat tushki, umuman ko'mirchilik sanoati tarixiga xizmat tushki, mana shu Angrenda yer ostida qancha miqdorda ko'mir zaxirasi borligini u ilmiy jihatdan isbot qilib bergan. Lekin kashf etgan emas. Ko'mir oldindan Qo'qonga, Toshkent bozorlariga mahalliy boylar tomonidan tuya orqali, ot orqali, eshak orqali olib borib sotib yurilgan bir foydali qazilma edi. Mashhur arxeolog O'rta Osiyodagi tog'kon ishlari bo'yicha mutaxassis Massanning yozishicha, hududda joylashgan obliq qishloq atrofida bo'yoq ishlab chiqarishda ishlatiladigan jusha qazib olingan. Ayrim olimlar fikricha, jusha ishlab chiqariladigan joy Jujiston deb atala boshlangan va keyinchalik shu asosda Jigariston atamasi kelib chiqqan ekan. Angren hududida ko'mir konlari ham mavjud. Masalan, ko'mir koni uni sanoat asosida qazib chiqarish 20-asrga to'g'ri keladi, lekin aynan o'rta asrlarda ham, demak, ko'mir o'sha madanlarni eritishda foydalanilgan. Jigaristondan topilgan sopol buyumlar, o'rta asrlarga mansub sopol buyumlarni ichidan, demak, ko'mirni qoldiqlari topilganligi o'rta asrlarda ham ma'lum ma'noda ko'mirdan foydalanilganlik haqida ma'lumot olsak bo'ladi. Bizni hududimizda konchilik ishini rivojlanishi bevosita 20-asrda sanoat asosida madanlarni qazib olish bilan amalga oshgan bo'lsa, lekin uni tarixi qadimgi davrga borib taqaladi. Asosan hozirgi konlar o'sha qadimgi konlar joylashgan hududlarni o'z ichiga oladi. Ota bobolarimiz zamonaviy texnikaga ega bo'lmasa-da, lekin o'zlari yillar davomida orttirgan ko'nikmalar, shu bilan birgalikda o'sha tabiatni o'rganish, yer qarini o'rganish, qazilma boyliklarini o'rganish, uni ajratish ko'nikmalari asosida, demak, bu yerdagi mavjud foydali qazilmalarni qazib, o'zlashtirib, demak, foydalanishga harakat qilishgan. Ha, Angren shahri qadimdan mamlakatimiz iqtisodiy, ijtimoiy, siyosiy hayotida muhim o'rin tutib keladi. Bugun bu shaharning nomi tilga olinishi bilan ko'pchilik yurtdoshlarimizning ko'z oldiga yirik ko'mir sanoati kelishi shubhasiz. Yurtimiz hududidagi 3 yirik ko'mir havzasidan biri xuddi shu ma'voda joylashgan. Georgiy Chikrizovlar 44-yilda mana shu Angren ko'mir havzasi bo'yicha doktorlik himoyasini geologiya fanlari doktor degan ilmiy darajani olgan. Demak, shundan keyin Moskvada haqiqatan O'zbekistonda O'rta Osiyoda ko'mir koni bor ekan. Uni zaxirasi shuncha ekan, mana shuncha yilga yetar ekan degan haqiqat yoyinlangan
Ve Stalin bunga qiziqib qolib, unday bo'lsa, zudlik bilan o'sha Angren degan joyiga Toshkentdan temiryo'lni ulanglar degan. Shunday qilib Oxun Boboyevni hukumat qo'mitasi raisi etib belgilagan Stalinning buyrug'i bilan urushni dahshatli 41-yil boshlangan bo'lsa, yozda 41-yil qishda, 42-yilni ko'klamida bir kun tinmasdan tuni kun unda hali Angren degan shuncha yo'q. Angren degan shahar yo'q. Hatto shu ko'mir qazuvchilarni Sredaz Ugul degan posyolkasi ham hali yo'q 42-yilda. Ohangaron tumanida 22 ta kolxoz bo'lgan. Sobiq firqakomni zug'umi ostida hamma kolxoz, Piskent atrofidagi kolxozlar ham har biri 5 tadan hali Qo'qon aravasini olib kelib, pastda Angren daryosini bo'yidan toshlarni tepaga tashigan yo'l uchun, yo'l ochish uchun o'sha soyliklarning ichini to'ldirishgan. Keyinchalik Yapon asrlarini olib kelgandan keyin Yapon asrlari eng chuqur soylarga hozir ham buzilmay turgan haligi suv o'tkizgichlarni qurishgan. Ustidan esa shu mahalliy kolxozchilar shag'allar, boshqalar to'kkan. Xullas oldin avtomobil yo'lini zo'rba qurib olishgan. Hali polutorka degan mashinalarda, amerikan mashinalarda 1,5 tonna, 2 tonna ko'mirni To'ytepagacha olib borishgan. To'ytepaga poyezd kelgan u paytda 41-yillarda. U yerga poyezd olib ketilgan. Keyinchalik qarasa bo'lmaydi, hajm katta, ko'mir uchida qazilyapti. U paytda shaxta usulda qazilgan. Mana bu hozirgi juda katta havzadagi ochiq usulda qazilmagan ko'mir havzasi yo'q edi u paytda. Yer tagidan qazilar edi eng sifatli ko'mir. Ana shu shaxtalardan chiqarilayotgan ko'mirlarni tezroq yetkazish uchun zavodlarga, Toshkentdagi tank qurayotgan yoki boshqa harbiy sanoat korxonalariga juda ham zarur edi. Shuning uchun temir yo'l To'ytepadan buyog'iga temir yo'l qurilgan. O'sha temir yo'lni qurilishida ham Ohangaron mahalliy kolxozlarining hammasi mana shu tog'dan buyoqqacha bo'lgan 22 ta kolxoz vakillari tun kun yomg'iru qorda pastdan daryodan tepaga bir 30 metr 40 metr balandlikka aravalarda shag'alni olib chiqib, tekislab temir yo'l qurishgan. Ana shunday qilib 46-yilga kelib, oldin Stalin Ugul deb atalgan, keyin Sredaz Ugul deb atalgan posyolka Qrimdan ko'chirib, majburan ko'chirib kelgan aholi yurtlarda yashagan. Ular ham ko'mirga jalb qilingan shaxtalarga majburan ustida askarlar turib, qo'riqchilar turib. Boshqa yoqdan komsomol yo'llanmalari bilan yoshlar jalb qilingan. 56-yildan boshlab Angren shahriga shahar maqom berilgan va mana bu hozir biz turgan joylar qirlar somon bug'doy ekiladigan joylar edi bu yerlar. Mana shu yerga demak butun ittifoq komsomol zarbdor uchastkasi degan maqom berilib, butun ittifoqdan komsomollar kelib mana shu shaharni 56-yilda qurishni boshlashdi. Shunday qilib Angren shahri paydo bo'ldi. Ikkinchi jahon urushi davrida yillarida ham yurtlarimiz o'zlarini front ortidagi jasorat mehnati bilan frontga g'alabaga juda katta ko'mak berdi. Diyoramada og'ir mehnat jarayoni ifodalangan. Lekin ham yurtlarimiz ayollar, bolalar, qariyalar yoki bo'lmasa urushdan nogiron bo'lib kelgan ham yurtlarimiz og'ir mehnatga qaramasdan g'alaba uchun fidokorona mehnat qilishgan. Erkaklar harbiy xizmatga jalb etilganligi uchun front ortida mana shunday kon ishlarida og'ir mehnatda faqat ayollar, yoshlar hamda qariyalar mehnat qilishgan. Angrenda 1940-yildan dastlabki ko'mir qazib olish Angrenda geologlar 1940-yildan ko'mir konini sanoat asosida qazib olish ishlarini tashkil etgan bo'lsa, urush yillarida Angren ko'mir konidan ko'plab tonnalab ko'mir qazib olindi va front ehtiyoji uchun yuborildi. Ko'rib turganimiz diyoramada asosan qo'l mehnati asosida ko'mir qazilayotganligi ko'rsatilgan. Haqiqatan ham shunday. Chunki urush yillarida hali konlar texnik jihatdan to'liq ta'minlangan emas edi. Shu bilan birgalikda asosiy mehnat qo'lda bajarilgan. 20-chi asr davomida minglab tonna ko'mir qazib olindi va Angren
nafaqat O'zbekistonni, balki ittifoqni ham ta'minlaydigan ko'mir qazib olish markaziga aylandi. Hozirgi kunda shu Angren ko'mir konidan 9 million tonnagacha ko'mir qazib olinadi va sanoatga shu bilan birgalikda aholining ehtiyojlariga sarflanadi. Ko'mir qazib olish ishlari 1941 yilda boshlangan. Demak, olis o'tmishda odamlar ko'mir qazib olishda asosan qo'l mehnatidan foydalangan bo'lsa, 20-asrning 40-chi yillariga kelib, ushbu sohaga texnika va texnologiyalar jalb etila boshlagan. Bugungi kunda bu soha shiddat bilan rivojlanmoqda. Qadrli teletomoshabinlar, bugungi ko'rsatuvimizda biz Angren shahri tarixida muhim o'rin tutgan konchilik taraqqiyoti xususida ma'lumotlar berdik. Bildirilgan ma'lumot va fikrlardan xulosa qilish mumkinki, ushbu tarix yurtimiz o'tmishida muhim o'rin tutadi. Bunday ko'hna manzillar hududda oz emas, ular haqida keyingi ko'rsatuvlarimizda to'xtalishni niyat qilib, sizlar bilan buguncha xayrlashamiz. Xayr, salomat bo'ling.